Assalomu alaykum o'rganuvchilar. Kimyo fanidan bugun sizlar bilan 21-darsimiz. O'rin olish reaksiyalarini ko'rib o'tamiz. Shuningdek, kimyo reaksiya tenglamalarini tuzish, tenglashtirishni yana takrorlaymiz. O'rin olish reaksiyalari. O'rin olish reaksiyalari bu biror bir metal bilan tuz o'rtasida sodir bo'lishi mumkin. O'rin olish reaksiyasi biror bir metal bilan kislota o'rtasida bo'lishi mumkin. Yoki biror bir metal mas bilan birorta tuz o'rtasida bo'lishi mumkin. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, oddiy modda bilan murakkab modda. Oddiy modda bilan murakkab modda o'rtasida reaksiya ketyapti. O'rin olish reaksiyasi mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Demak, ta'sirlashuvchining biri oddiy modda, ikkinchisi murakkab modda bo'ladi. O'rin olish qanday bo'ladi? Demak, metal, ta'sir etuvchi metal tuz tarkibidagi ikkinchi bir metalning o'rnini oladi. Shuning uchun ham o'rin olish reaksiyasi deb nomlangan. Masalan, bitta misol keltiraylik. Temir metali tuz bilan ta'sirlashsin, boringki, mis nitrat tuzi bilan ta'sirlashsin. Mis nitrat tuzining eritmasiga temir ta'sir ettirsak, temir metalni solib qo'ysak, reaksiya ketadi. Reaksiya qanday bo'layotganligini tasavvur qilish uchun mis nitrat tuzini suvda eritib olganmiz. Unga temir metali tushirildi. Temir bo'lakchasi tushirildi. Ushbu idishda bo'layotgan kimyoviy jarayonning tenglamasini yozamiz. Mis metalining o'rnini temir egallaydi. Demak, mis nitrat edi, temir 2 nitratga aylandi. Demak, mis o'rnini temirga bo'shatdi yoki temir misning o'rnini oldi hamda mis hosil bo'ldi. Mana shunday ko'rinishdagi reaksiyalarga o'rin olish reaksiyasi deb ataladi. Va ularni tenglashtirishni ham ko'rib o'tamiz. Mana bu yerda sizlarga o'rin olish reaksiyalarini qaysi moddani ikkinchi moddaning o'rnini olishi uchun qator keltirilgan yuqorida. Qatorimizning o'ng tomonida passiv metallar joylashgan. Ya'ni ushbu metallar passiv reaksiyaga kirishadi. Ushbu metallar esa aktiv metallar joylashgan. Nimasiga ko'ra aktiv? Kaliy 0 holatidan kaliy plus 1 holatiga aktiv o'tadi. Mis 0 holatidan mis plus 2 yoki tegishli zaryad ko'rinishiga passiv amalga oshadi. Shunga ko'ra, demak, reaksiyalarda o'ng tomondagi metal tuzlarining o'rnini chap tomondagi metal tuzlari egallaydi. Aksincha xato bo'ladi. Hozirgi yozgan misolimizda eslang. Mis sulfat tuzi edi, temir misning o'rnini oldi. Aksincha temir sulfat tuzi plus mis reaksiyasini yozadigan bo'lsak, mis sulfat plus temir hosil bo'lishi kerak. Yozilishiga yozildi, lekin ammo bu reaksiya amalga oshmaydi. Sababi temir aktiv bo'la turib temirning ushbu jadvalga qarama-qarshi holatga tushib qoladi. Yana birorta o'rin olish reaksiyasiga misol ko'rib chiqaylik. Demak, ushbu jadvalimizda e'tibor berayotgan bo'lsangiz, vodorod ham bor. Vodorod ham bor. Demak, kislotalar bilan biror bir metalning reaksiyasini ko'rib o'tamiz. Masalan, alyuminiy hamda sulfat kislota o'rtasidagi reaksiyani ko'rib chiqaylik. Vodorodning o'rnini alyuminiy egallashi mumkinmi? Ha, aktiv, passiv tomondagining o'rnini egallashi mumkin. Reaksiyani davom ettiramiz. Alyuminiy vodorodning o'rnini egallasa, demak, alyuminiy sulfat hosil bo'ladi. Sulfatning zaryadini eslang. Sulfatning zaryadi minus 2 edi, demak, alyuminiyga 2. Alyuminiyning zaryadi plus 3 edi. Demak, sulfatga 3 yoziladi. Hosil bo'lgan tuzning formulasi shunday bo'ladi. Hamda vodorod hosil bo'ladi. Vodorod doimo molekulyar ko'rinishda yozilishi shart.
Ushbu reaksiyani tenglashtiramiz. Tenglashtirishning yana bir yo'li bor. E'tibor bering. Sulfat anioni reaksiyadan keyin 3 ta ekan, demak sulfat kislotani oldiga 3 qo'yish mumkin. Reaksiyadan keyin tuzdagi kation alyuminiylar soni 2 ekan, demak alyuminiyga 2 qo'yish mumkin. Vodorodni tenglashtirish qoldi xolos. Tuzdagi indeksdan foydalanib reaksiya tenglamasini tenglashtirish qulay bo'lar ekan. Vodorodlar soni reaksiyadan oldim. 6 ta, keyin ham 6 ta bo'lish kerak. Reaksiya tenglashdi. Alyuminiy metali kislotadagi vodorodning o'rnini egalladi. Shuningdek, ba'zi bir metalmaslar o'rtasida ham o'rin olish reaksiyasi bo'ladi. Buning uchun metalmaslarga e'tibor qarating. Yuqorida shu metalmaslarning elektromanfiyliklari keltirilgan. Ya'ni, masalan, bromning tuzini xlor ta'sir ettirsak, brom tuzining birorta tuziga xlor ta'sir ettirsak, xlor bromning o'rnini oladi. Aksincha brom xlorning o'rnini ola olmaydi. Masalan, birorta misol yozamiz. Boringki, kaliy bromid tuzi bo'lsin. Unga ta'sir ettiraylik yodni. Ushbu reaksiya amalga oshmaydi. Sabab 2.5 elektromanfiylikka ega bo'lgan element 2.8 elektromanfiylikdagisini o'rnini ola olmaydi. Demak, unda xlor yozsak bo'ladi. Xlor bilan reaksiya amalga oshadi. Reaksiya natijasida hosil bo'ladi kaliy, xlor hamda plus brom hosil bo'ladi. Brom doimo 2 bilan yoziladi. Reaksiyamizni tenglashtirish uchun brom yoki xlorni tenglashtirish kerak. Elektromanfiyligini kichigini tenglashtirgan to'g'riroq bo'ladi. Avvalo. Bromlar soni reaksiyadan keyin 2 ta. Avval ham 2 ta bo'lishi shart. 2 qo'yamiz. Xlorlar soni reaksiyadan oldin 2 ta, keyin esa 1 ta. 2 koeffitsient qo'yamiz, reaksiya tenglashdi. Shuningdek yana boshqalarini ham ko'rib chiqishimiz mumkin. Masalan, alyuminiy sulfid bo'lsin. Kelinglar kislorodtan foydalanaylik. Kam miqdorda kislorod bilan yozsa ham bo'lardi. Demak, kislorod hozir metalmasning o'rnini oladi. Reaksiya natijasida alyuminiy oksidi hosil bo'ladi. Kislorod alyuminiy bilan birikkan oltin gugurtning o'rnini oldi. Oltin gugurt va kislorod bitta guruhda ekan, tuzi bir xil yoziladi. Kislorod valentligi 2, alyuminiy valentligi 3 hosil bo'ldi. Plus oltin gugurt hosil bo'ladi deyish ham mumkin, kislorod kam bo'lsa. Kislorod mo'lligi sababli oltin gugurtning oksidi ham hosil bo'ldi. Endi bu reaksiya yonish reaksiyasiga o'tib ketdi. Kelinglar, kislorodni kam holatda ushbu reaksiyani ifodalab beraylik. Reaksiyada ishtirok etayotgan kislorod miqdori kam bo'lsa, mana shu ko'rinishda kislorod oltin gugurtning o'rnini egallashi mumkin. Reaksiyamizni tenglashtirib qo'yamiz. Reaksiyadan oldin kislorod 2 ta, keyin esa 3 ta. Tenglashtirish uchun kislorodga 2 qo'yamiz, bu tomonga esa 3 qo'yamiz. Kislorodlar 6 tadan bo'ldi. Alyuminiylar soniga qaraymiz. Alyuminiylar reaksiyadan keyin 4 ta, avval 2 ta. Uni ham to'g'rilaymiz. Oltin gugurtlar soni reaksiyadan oldin 6 ta bo'lganligi uchun keyin ham 6 qo'yamiz. Endi bu sizlarga tushunarli bo'lish uchun kislorod kam bo'lgan holatda tenglashtirish misolida keltirildi. O'rin olish reaksiyalariga yana birorta misol keltiraylik. Murakkabroq ko'rinishdagi, masalan, H4P2O7 hamda bariy bo'lsin. Bariy metali vodorodning o'rnini oladi. Bariy P2O7 zaryad. Pirofosfat kislotasining zaryadi -4, bariy +2 bo'lganligi uchun umumiy bo'linuvchi 4, 4 ni 2 ga bo'lamiz, 2. 4 ni 4 ga bo'lamiz, 1 yozilmaydi. Hamda vodorod. Mana o'rin olish reaksiyasi bo'ldi. Bariy metali kislotadagi vodorodning o'rniga joylashdi. Shuning uchun ham o'rin olish reaksiyasi bo'lyapti. Yana birorta misol ko'rib chiqaylik. H3PO4 hamda magniy bo'lsin.
Magniy kislotadagi vodorodning o'rniga keladi. BO4. To'g'rilaymiz. Magniyning zaryadi 2 bo'lganligi uchun fosfatga 2 qo'yamiz indeksiga. Fosfat ionlari 2 ta bo'ldi. Fosfat ionining zaryadi 3 bo'lganligi uchun magniyga 3 qo'yamiz. Magniy fosfat tuzi shunda yoziladi. Hamda ushbu reaksiyadan vodorod gaz ajraladi. Agar da hosil bo'lgan modda gaz bo'lsa, uni strelka bilan ko'rsatish mumkin. Cho'kmaga tushadigan modda bo'lsa, uni cho'kma ko'rinishda yoziladi. Demak, reaksiyani yana tenglashtirishga harakat qilamiz. Ushbu reaksiyani nimani birinchi tenglashtiriladi? Demak, bizda magniy, fosfor, vodorod, kislorod atomlaridan iborat modda. Avvalo metalni tenglashtirish kerak, keyin metal maslarni, reaksiyaning so'ngida kislorodni tenglashtirish kerak. Demak, birinchi magniyni tenglashtirish kerak bo'ladi. Reaksiyaning avvalida magniy 1 ta, keyinida 3 ta. Magniyni tenglashtirish uchun magniyning oldiga 3 raqamini qo'yamiz. Magniylar soni reaksiyaning avvalida ham, keyinida ham 3 tadan bo'ldi. Navbat fosfatga desa ham bo'ladi. Fosforni tenglashtirish uchun fosfat ko'rinishda tenglashtirish ham mumkin. Reaksiyadan keyin fosfat 2 ta bo'lsa, reaksiyadan oldin ham 2 ta bo'lish kerak. Demak, fosfat kislotadan oldiga 2 qo'yamiz. 2 koeffitsiyentni tanladik. Vodorod atomlariga e'tibor bering. Reaksiyadan oldin vodorod atomlari chap tomonda 6 ta, o'ng tomonda 2 ta. Reaksiyadan keyin ham shuncha teng bo'lishi uchun 3 koeffitsiyent tanlaymiz. Mana ushbu reaksiyada ko'rib turibsizlar, magniy metali fosfat kislotadagi vodorodning o'rnini egalladi. O'rin olish reaksiyalari mana shu ko'rinishda amalga oshadi. Uyga vazifa 20 ta kislorod kislota bilan turli xil 20 ta, demak 20 ta. 20 ta kislota bilan 20 ta metalning reaksiyasini yozamiz. 20 ta tuz bilan metal reaksiyasini yozamiz va ularni albatta tenglashtiramiz. Aytilayotgan uyga vazifani bajarib boring. Aks holatda guruhdan orqada qolasiz. Videolarimizni qaytadan ko'rib chiqishni unutmang. Tushunmagan joylaringiz o'sha taqdirda tushunarli bo'ladi. Kimda-kim tushunmagan bo'lsa, videolarni boshdan qayta-qayta bir necha bora ko'rib o'tsin. Tushunmovchiliklarni yana kitobdan ham to'ldirish mumkin. Unutmang, bizni darsimizdan tashqari mustaqil dars qilsangizgina bilimingiz yetarli, boshqalardan ko'ra ko'proq bo'ladi. Faqatgina darsimiz bilan kifoyalanib, bir marta ko'rishning o'zi bu kimyoni o'zlashtirish degani emas. Uyga vazifani qilgan bajaruvchilar uchun rahmat. Videoni ko'rganlar uchun ham e'tiborlaring uchun rahmat.